Assalomu alaykum, aka ukalar, Chorva House obunachilari. 2026 yil 30 may sanasiga sotiladigan ena bola sigirimiz. Arzonidan, xo'jalik bobidan so'raganlarga mana shuni tavsiya qilamiz. 6 kurak, 14 litr sutga. Taglarni ko'rishlar mumkin. Hamma joyga garantiya, yuvoshishlari, sog'lig'i, yeb ichishlari. Mana tepsa qaytarib olinadi. E'tibor, silliq, sog'lom mol. Bolasi xunajim mana. Чисто urug'qa qo'yilgan bola, to'rt burchak. Ko'tlari hamma joyi joy joyida. Bellari. Roppa rosa 25 yo 30 kunlik bo'ldi bolasi. Чисто toza urug'qa qo'yilgan. Qiziqqanlar bo'lsa, Farg'ona viloyati Beshariq tumanida turibdi molimiz. Bo'ylari 1.20 1.25 o'rtasida chiqadi. Sog'imlariga hamma joyga garantiyasi bor. Aka ukalar. Mana taglari. Uncha muncha katta mollar ham idishda yaxshi zo'r soladi. Tishi 6 dona. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narxi 29 million so'm kami bor. 94lik 639 88 09. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor.